Onkogematologik kesalliklerimizi bu okon kesalligi, aplastik kemkolliyle, bu gemofiliye, bu immun trombositopenik purpurale, Nehoçkinski limfomale va solidni opuhilli krat. Agar ota-onalarimiz vaqtida murojaat qilib, bolajonlarimiz vaqtida shu ximioterapiya tekshiruvlardan, davolanish etaplaridan o'tsa, oilalarga qaytib, davlatimizdagi yetakchi mutaxassislar bo'lib qaytib kelishadi. Ko'p holatlarda kasallikni to'g'ri tashxis qo'ymasdan, ota-ona vaqtida doktorxonaga, vrachlarga murojaat qilmasdan 2 oy, 3 oy, 4 oy, bir xillarda 8 oy ham cho'zilib ketish holati bo'ladigan bo'lsa, bu ancha jiddiy holatlarga olib kelishi mumkin. Birinchi navbatda sog'lom turmush tarzi, bu to'g'ri ovqatlantirish, sport bilan shug'ullanish. İkincisi, 18 yaş geçe bo'lgan bolajonlarimizni hammasi tibbiy ko'rikdan bir yilda bir marta o'tkazish lozim. Uchinchi navbatda, agar bolajonlarimizda sababsiz istima, rangi oqparligi, holsizlik, ko'karishli badanda, burun qonashli, ishtahasini pasayish holatlari bo'lsa, albatta doktorga murojaat qilish kerak, qon tahlilini topshirish kerak.